Assalomu alaykum, chorva baraka kanalining obunachilari. Mana bugun bitta buqamiz sotilar ekan. Mana yonlaridan ko'rsatsangiz, sizga orqalaridan ham ko'rsatamiz. Buni baqsa ham bo'lsa kerak, yana bilmadim, o'zlaringiz ko'rib buna qilaverasizlar mana. Narxiga keladigan bo'lsak, 20 million ozgina kami bor. Telefon qilsalaringiz kelishamiz mana yonlaridan. Mana yonlaridan ko'rsatsangiz sizlarga bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Novosga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa, mana yonlaridan. Hojda opa nomeringizni aytib qo'yasiz. 88. 88li 978 978 0079. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Manzil Andijon viloyati Bo'z tumani, Bo'ston. Qiziqadiganlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar.